O'zbekiston musulmonlari idorasi tizimida faoliyatini davom ettiradigan yangi ustozlar safimizga qo'shilyapti. Alloh ularni safimizga muborak qilsin. Alloh taolodan so'rab qolamiz, kelasi yillarda ham talabalarimiz Qur'oni Karimni to'liq yod oladigan İmam Buxoriyni sahihlari va Sunan Termiziy va boshqa fanlarni ham yaxshi o'zlashtirib kelajakda mana shu umumiy musulmonlarga xizmat ko'rsatadigan yetuk olimlar bo'lib yetishini albatta talab qilamiz.